Saudiya Arabistoni deganda ko'pincha ko'z o'ngimizga muqaddas qadamjo Makka va Madina keladi va tabiiyki, bu boshqa musulmon davlatlar uchun ham juda muqaddas makon. Ko'pchilik Makka va Madinaga borishni yillar davomida orzu qiladi va kutadi. Bugun biz sizlar bilan bir tarafdan hashamatli hayot kechiradigan qirollikni, ikkinchi tarafdan esa shu hashamat orqasida sodir bo'layotgan xorijlarni ko'rib chiqamiz. Siz qulayroq joylashib oling, biz boshladik. Keling, videoni aql bovar qilmas bir faktdan boshlaymiz. Butun mamlakatda bitta ham tabiiy daryo yo'q. Odamlar yashab qolishi uchun yer osti suvlarini, ya'ni dengiz suvini chuchuklashtirish texnologiyalari va ulkan infratuzilma loyihalariga qaram. Hatto Ar-Riyod va Jidda kabi yirik shaharlarda ham sun'iy chuchuk suv ishlab chiqaruvchi zavodlar qurilgan. Va yana xuddi shunday jiddiy bo'lgan yana bir xavf bor. Bu jazirama issiq. Kunduzi havo harorati xavfli darajaga yetib, hatto 55 darajadan ham oshishi mumkin. Bu haddan tashqari issiqlik asfaltni shu qadar qizdiradiki, u poyabzalingizni shaklini ham buzib yuborishi hech gap emas. Shuning uchun muhandislar to'g'ridan-to'g'ri yo'l qoplamasi ostida ishlaydigan mutlaqo aqldan ozdiruvchi yer osti sovutish tizimini o'ylab topishdi. Albatta, bu loyiha bizni tabiiy ravishda boylik mavzusiga olib keladi, chunki bu mamlakatda hamma narsaning o'z narxi bor. Saudiya Arabistoni dunyoda hukmron sulola, ya'ni Al-Saudlar nomi bilan ataladigan sanoqli davlatlardan biri. Ularning boyligi haqida aniq raqam aytish imkonsiz, ammo taxminlarga ko'ra trillion dollardan oshadi. Mamlakatning yuragi Ar-Riyod shahrida uradi, lekin uning tomirlarida qon oqmaydi. U yerda neft oqadi. Dunyodagi eng yirik neft kompaniyasi Aramco aynan shu yerda joylashgan. U shu qadar qimmatli kompaniyaki, uning yonida Google yoki Apple kabi gigantlar ham kichik biznesdek ko'rinib qoladi. Xo'sh, bu boylik oddiy fuqarolarga qanday ta'sir qiladi? Oddiy Saudiya fuqarosining hayoti davlatning saxovatli yordami asosida qurilgan. Soliqlar deyarli yo'q, ta'lim bepul, tibbiyot esa mutlaqo bepul. Agar turmush qurmoqchi bo'lsangiz, hatto foizsiz kredit, mebel uchun yordam va ba'zida yer ham beriladi. Lekin chamadoningizni yig'ishga shoshilmang, chunki bu saxiylik faqatgina mahalliy fuqarolar uchun. Aholining 40% ni tashkil etuvchi muhojirlar uchun hayot unchalik ham farovon emas. Biroq bu Saudiya fuqarolarining hayoti mutlaqo mukammal degani emas. Ayniqsa bozor va oziq-ovqat do'konlariga kelganda, bir plastik idishdagi suv aslida benzindan ham qimmatroq turadi. 2024 va 2025-yilgi ma'lumotlarga ko'ra, 1 litrli 95 markali benzin atiga 2,5 riyol bo'lgan, ya'ni taxminan 60 sent. Bu esa bitta qahva puliga mashinangiz bakini to'ldirishingiz mumkin degani. Mashinalar esa haqiqiy obro' ramzidir. Masalan, Toyota Land Cruiser ko'pchilik uchun shunchaki mashina emas, balki hayot tarzidir. Arablar orasida cho'l qiroli deb nom olgan bu mashinada yurish muvaffaqiyatning o'ziga xos e'tirofidir. Agar siz ham o'z muvaffaqiyatingizni shu tarzda ko'rsatmoqchi bo'lsangiz, yangi Land Cruiser uchun taxminan 300 ming riyol, ya'ni qariyb 80 ming dollar to'lashingiz kerak. Boshqa tomondan, bu yerda Dubaydagidan qolishmaydigan dabdabali mashinalarni qadam-va-qadam uchratish mumkin. McLaren, Ferrari, Bugatti va yana ko'plab boshqa superkarlar. Ba'zi avtomobil raqamlari mashinaning o'zidan ham qimmatroq turadi. Sheyxlarning birinchi raqamli davlat belgisi uchun millionlab dollar to'lash oddiy holga aylangan. Endi esa ko'pchilikni qiziqtirgan mavzuga o'tamiz. Ayollar. Bundan atiga bir necha yil oldin ayollarning mashina haydashiga umuman ruxsat yo'q edi. Ular hatto kinoteatrlarga tushishi yoki konsertlarga borishi ham taqiqlangan edi. Xo'sh, bugunchi? Bugungi kunda Ar-Riyod ko'chalarida yangi mashinalar rulida ayollarni ko'rish mutlaqo oddiy holga aylangan. Chet ellik ayollar uchun mashhur abaya kiyish talabi bekor qilindi. Mahalliy ayollar esa rang-barang, zamonaviy dizaynlarga ko'chdi. Garchi erkaklar vasiyligi tizimi yumshatilgan bo'lsa-da, oilaviy an'analar hamon o'z kuchida. To'ylarda erkaklar va ayollar bayrami hamon alohida zallarda nishonlanishlari talab etiladi. Xo'sh, ayollar tomonida nimalar bo'ladi? Ko'chada qop-qora abaya kiyib yuradigan o'sha ayollar ichkariga qadam qo'yishlari bilanoq Gollivud darajasidagi go'zallarga aylanishadi. Chanel, Dior va Versace'dan eng dabdabali oqshom liboslari kiyib olgan bu ayollar hatto kino yulduzlarini ham ortda qoldirishadi. Kameralar taqiqlangan bu yopiq joylarda ular erkinlikdan to'liq bahramand bo'lishadi. Biz erkinlik haqida gapiryapmiz, ammo uning chegaralari borligini ham tan olish kerak. Saudiya Arabistoni hanuzgacha shariat qonunlari bilan boshqariladigan o'ta qattiq qo'l mamlakatdir. Jinoyatchilik darajasi aql bovar qilmas darajada past. Nega? Chunki jazolar o'ta qat'iy va tiyib turuvchi kuchga ega. O'g'irlik, giyohvand moddalari savdosi yoki qotillik kabi jinoyatlar omma oldida qatl qilish bilan jazolanishi mumkin. Ya'ni qatl maydoni deb ataladigan joylar shahar afsonasi emas, balki haqiqatning ayni o'zidir. Alkogol esa mutlaqo va qat'iyan taqiqlangan. Mamlakatga bir shisha viski olib kirishga
qutulishga urinish siz yo'l qo'yishingiz mumkin bo'lgan eng katta xatolardan biridir. Buning uchun qamoq, deportatsiya va hatto darra urish jazosiga tortilishingiz mumkin. Cho'chqa go'shtimi? Uni umuman topa olmaysiz. Sevganingiz bilan qo'l ushlab yurish yoki o'pishishmi? Buni Parijga qoldiring. Bu yerda esa jamoat axloqni buzganlikda ayblanib, to'satdan o'zingizni politsiya uchastkasida ko'rib qolishingiz hech gap emas. Lekin yana bir jihatni ham aytib o'tish kerak. Mamlakatning yangi turizm hududlarida, ayniqsa Qizil dengiz sohilidagi o'ta hashamatli kurortlarda qoidalar biroz yumshoqroq ishlaydi. Pul ba'zi qoidalarni yo'qqa chiqarish qudratiga ega, shunday emasmi? Albatta, mamlakatda uni yanada zamonaviy va kelajak sari yetaklashni istaydigan insonlar ham yo'q emas. Ulardan biri MBS nomi bilan ham tanilgan valiahd shahzoda Muhammad bin Salmon. Uning orzusi mamlakatni faqatgina neftga qaram bo'lishdan qutqarish. Shu maqsadda u cho'l o'rtasida xuddi ilmiy fantastik filmlaridan ko'chib tushgandek tuyuluvchi shahar barpo etmoqda. Neom. Aslida uni The Lion deb atash ham mumkin. Kengligi 200 metr, uzunligi esa 170 kilometr bo'lgan shaharni ko'z oldingizga keltiring. Uning tashqi qismi to'lig'icha ko'zgular bilan qoplangan. Mashinalar, yo'llar va zaharli gazlar umuman yo'q. Aytishlaricha uning ichida uchar taksilar va hatto sun'iy oy ham bo'ladi. Aql bovar qilmaydi, shunday emasmi? Lekin qurilish ishlari allaqachon boshlab yuborilgan. So'nggi xabarlarga ko'ra, loyiha biroz qisqartirilgan va dastlab mini line sifatida boshlandi, ammo asosiy g'oya o'zgarmagan. Bundanda aql bovar qilmas loyiha nima ekanligini bilasizmi? Trojena, qishki Olimpiya o'yinlariga mezbonlik qiladigan cho'l o'rtasidagi chang'i kurorti. Ha, to'g'ri eshitdingiz. Tashqarida 50 daraja issiq bo'lib turganda, siz tog' cho'qqisida sun'iy qorda chang ucha olasiz. Saudiya Arabistoni o'z boyligi orqali hatto tabiatning o'ziga ham hukmini o'tkaza olishni isbotlashga urinmoqda. Saudiyaga pul qayerdan keladi? Saudiya qirolligining yillik davlat daromadi o'rtacha 1,5 trillion real, taxminan 350 milliard dollarni tashkil qiladi. Xo'sh, bu ulkan boylik xaznaga qayerdan va qanday nisbatda quyilib keladi? Neft taxminan 60% ni egallaydi. Davlat daromadining yarmidan ko'pi faqat qora oltin eksportiga tayanadi. Bu yillik g'aznaga qariyb 200-250 milliard dollar tushadi degani. Neftdan tashqari eksport va ishlab chiqarish taxminan 30% ni egallaydi. Kimyo sanoati, plastmassa, xorijiy sarmoyalar va soliqlardan iborat qism. Mamlakat tezlik bilan faqat neftga qaramlikdan qutulishga urinmoqda va bu ko'rsatkich yildan yilga o'sib bormoqda. Turizm va muqaddas qadamjolar taxminan 15% ni egallaydi. Hech qachon tugamaydigan oltin koni. Makka va Madinaga keluvchi haj va umra ziyoratchilarining o'zi har yili mamlakat iqtisodiyotiga 15 dan 20 milliard dollargacha naqd pul olib keladi. Qizil dengizdagi hashamatli kurortlar va zamonaviy turizm bilan birgalikda bu soha mamlakatning neftdan tashqari daromadlarining salkam 20% ni ta'minlamoqda. G'aznani bugun neft to'ldirmoqda, ammo quvurlardagi neft tugagan kuni ham Saudiya Arabistoni Makka va Madinaga intiluvchi millionlab ziyoratchilar va pullik turizm sanoati hisobiga o'zining iqtisodiy qudratini yo'qotmaydi. Lekin shunday katta boylikka ega davlat tashqaridan qaraganda Amerika va Isroil kabi davlatlarga qaramdek tuyuladi. Falastin bilan bo'lgan holatlari bunga dalil bo'lishi mumkin.